Yo men qaridim. Negadir hammasi eskiga o'xshar. Kulib bo'linganday, yig'lab bo'lingan, go'yo yer shari ham kaftimda titrar. Dunyo qaridimi, yo menmi, yo Rab, otamning, onamning yoshiga yetdim. Umr deganlari shumidir nahot, nahot armonlarning chohiga ketdim. Kuylab bo'linganday ishqning navosi, aytib bo'linganday eng aziz chorlov. Muallaq ruhimning ortidan chopdim, tolidim, charchadim, sochlarim garov. Yuragim og'riydi, sanchadi ko'ksim, boshim qo'yolmaslar hanjar zorimga. Ortimga yo'l yo'qdir, oldinda gumon. Dovdir vaqt zor emas mening zorimga. Dunyo qaridimi, yo menmi, ayting? Ayting axir nega har sir namoyon, har kuni kimdandir qoladir ko'ngling, yengillab bormoqda bu kuzgi karvon. Hayratga solmaydi fasllar raqsi, ehtiros to'lqini ketsa qaytmaydi. Dunyo safsataga to'lgani biroq senga kerak so'zni hech kim aytmaydi. O'qib bo'linganday qismat kitobi, besh qo'lday ayondir taqdir ko'rgulik. Bir hovuch kul qoldi umrimdan nishon va bir so'z qolmadi yonib aytgulik. Shukrim singib ketdi so'ngaklarimga, sabrim darchasidan seni tanidim. Allohim, ming yilki so'rayman qaqshab, dunyo qaridimi, yo men qaridim?